Hey yo, hamaga assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Qalaysizlar, tuzimizlar, joningizlar sog'mi, kayfiyatingizlar zo'rmi? O'ylaymanki, hammalaringizning kayfiyatingizlar bomba do'stlar. Do'stlar, bugun bu videomizda bu videomizda yangi chiqilgan Royal Pass'ni full qilamiz aka uchalar. Royal Pass chiqishiga endi 5 minut qolibdi mana. Ko'rasizlar, 5 minut qolibdi. Soat 7 bo'lishiga ham 5 minut qolibdi aka. Royal Pass soat 7 da chiqarkan, men 5 da chiqardi deb kutib o'tirdim. Ona sensin qarasam soat 7 da chiqdi. O'shaning uchun yana 2 soat plus kutadigan bo'ldim. Plus minus buni hozir montaj qilaman, 11 ga chiqarishga harakat qilaman. Soat 11 ga xudo xolasa. Kelinglar, shungacha 4 minutgacha biz gaplashib turamiz sizlar bilan. Do'stlar, bugun 20 sentyabr kanalimizda, Telegram kanalimizda YouTube bo'yicha ajoyib skit ketyapti aka uchalar. 660 UC'ni sizlar bugun faqat 20 sentyabr kuni 660 UC'ni atigi 95 ming so'mga sotib olsanglar bo'ladi aka uchalar. Hammalarga tavsiya qilaman. I bu buraqa skitchalarni bizda oxir emas bo'ldi. Telegram kanalimizni kuzatib borsanglar aka uchalar, bundan ham ajoyib skitchalarni qilib boramiz. O'shaning uchun hoziroq Telegram kanalimizga o'tib, prisoyedinitsiya qilib qo'yinglar bo'ldi. O'shanda bizlarni UC'larimizni aksiyasini, narxlarini ko'rib borasizlar, qochilmaysizlar deb xullas. Shunda ham sizga maslahatim bo'ldi. Keyingisiga keladigan bo'lsak do'stlar, kanalimizni, videolarimizni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni foizi 75% tashkil etyapti bolalar. 75% odam bizani obuna bo'lmasdan ko'rayapti. O'shaning uchun davayt Pabrasi kanalimizga obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yinglar Pabrasi bolalar. Bizga ham gullab, yashnab ketinglar bolalar. Xudo xolasa, sizlar obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yinglar, bizga ham shundan bir-biridan ajoyib videolarni sizlar uchun chiqarishga harakat qilamiz inshaalloh. Sizlar podershilar bo'lsanglar, bizni ijodda to'xtatmaymiz bolalar. Qanaqa ijod onamizni? Harakatni to'xtatmaymiz deb bolalar, ijod deyish umuman yoqmaydi. Ijodga omatib odamni o'rgatib olgansizlar bolalar. Qanaqa ijod, biz san'atkormiz bo'lmasimiz, biz PUBG o'ynaymiz, onasimiz faqat o'yin o'ynaymiz. O'shaning uchun ijod demanglar ham bolalar, xato. Mayli. Endi bolalar, 2 minutimiz qoldi yangi RP15 chiqishiga. Ko'ramiz qanaqa skillar, men bu skillarni ko'rdim, yana bir marta sizlar bilan hayajonlanib ko'raman bolalar. Bu samuray o'zimni oynamni akkaunti bolalar, bunga 4963 tashladik. Endi yuzimiz yetsa, bu mana birinchi RP full video bo'ladi aka uchalar. O'shaning uchun kamchiliklar bo'lsa, aybga buyurmaysizlar aka uchalar. Kommentariyaga yozib qo'ysangizlar, keyin sizga to'g'rilashga harakat qilaman. Tak, 2 minut qoldi bolalar. Nimadan gaplashsak bo'ladi? Kanalga obuna bo'lganmisizlar bolalar? Hozir ko'rayotgan ekansiz, obuna bo'lganmisiz? Shunda qarab podpisatsiya tugmasiga bosib qo'ysangiz, men uchun katta yordam qilgan bo'lasiz, brat. Boshqa yordamingiz kerak emas. Podpisatsiya tugmasiga bosib, bitta like bosib qo'ysangiz, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, vafshat duji bo'lib ketgan bo'lardingiz, lekin baxtli bo'lib ketasiz, brat, lekin. Xudo xolasa. Bo'lmasam 2 minutni skip qilib olaylik, let's go. Hoppa, bolalar. 18 sekund qoldi, bolalar. Ko'rasizlar. Kechasi bilan uxlamasa, erpin chiqishini kutib olmay qoluvchalar. Shuni hurmat qilgan holda bitta like bosib, bitta podpisatsiya bosib qo'ysanglar, addushu xursand bo'laman. Kontentni ertaroq chiqaray deb uxlamasdan videoni anaqa qilaman. Video olishga harakat qilaman bolalar. Va birinchi hammalarni like-larni, podpisatsiyalarni kutib qolaman. Telegram kanaliga o'tishni unutmanglar. Nima deydi? Bu kim o'zgarib qoldi? Yaxshi! M15 bolalar. Xush kelibsan M15, nima deydi? Razzle puzzle deydi. Mana shu skillni olamiz menimcha bo'ldi. Mana bu nima? Winchester nima deydi bu? DP UMP P90. Yaxshi. O'tiraylik, birinchi skillni ko'rib chiqamiz bo'ldi. Okay. Birinchi skillda mana bunaqa kiyim, yaltir yultir kiyim bilan Winchester olamiz bo'ldi. Davom etamiz. Bu yerda necha yuz beramiz? 80 yuzimiz 3-chi levelda bor. Bu tovuq miyi. Yaxshi bolalar, ishlatmaymiz bunaqa narsalarni. Yangi yilga yarashadigan 3-chi level kaskamiz bor bolalar. Bu yerda rasmi xullas. U emotsiyani ko'ramiz. Uy, emotsiyani yaxshiligiga qaranglar bolalar. Bu PUBG'da bor edi bolalar. PUBG'ni o'zida. Va asosiy PUBG nima deydi? Steam PUBG'da bor edi bolalar bu emotsiya. Bum bum i muzikalar bilan yetadi bolalar. Sizlarda bo'lsa, men o'shani hozir topsam qo'yaman, topa olmasam qo'ya olmayman, uzr bo'lib, chunki bu videoni 11 ga chiqarishim kerak, xudo xolasa. Inshaalloh chiqaramiz bolalar. Alloh nasib qilsa. Keyin davom etamiz.
Mana bu kiyimi ko'rdim men buni. Bu kiyim buni ko'rganman bola sizlar uchun boshqatdan ko'rib chiqaman. Samolyotda dabdala bo'ldi. Emotsiya. Emotsiya takoy akkuratni bo'ldi. 90 DP. Dipping skin ko'ramiz qanaqa ekan bo'ldi. Dipping skin ham chiroyli ekan lekin bo'ldi menimcha. Normal, normal, normal. Ha, bitta ikkita kiyim, bittasini tanlashimiz mumkin ha, bolalar. Qaysini tanlarkanmiz, ey? Bu akkaunt negasi qaysi birini tanlarkan? Mayli, o'zim tanlaganim bo'lamiz, bolalar. Bu o'g'il bolaga yarashadigani, qiz bolani kim ko'ramiz hozir qanaqa. Qaysi akkurat tuz o'shani olamiz, deb bizga ham to'g'rimi? Qiz bolani kim ko'rchi? Menimcha bu qaysinda M13 dami bitta yapon qizi skini bor. O'shanga o'xshar ekan, bizlar uch ma'muni aloqa qilay, ma'mu chiroyli-a bo'ldi. Da, mana shu chiroyli menga вообще yo'q qoldi mana shu. Qaranglar, girls tut takoy orqasi yaltirab turadi. Bu qizni kiyimini hozirlarga ko'rsataman, qaysisiga o'xshatganimni. Yo'qol, yaramas. Qani uni skip qiladigan joyi yo'qmi buni? Ayni hozir ko'rsataman, mana bitta bo'lish kerak hali. Bo'tamas inventarda. Voy, yaramas, omadingmi? Omapti bor-ku. Röya pas olma yiyken. Ya oyan mı? Pım pım. Olma yiyken. Hulas. Ha hulas bolle. Gördüğü bolle. Bu mesem. Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde. Like lan bolsamıza. Kanalya abone olmayı da bolle. Babretsi ki. Biz yükseldik kılamıza. 960 ligini olamız 63. Skit yakışı vardı. 900 ligini olamıza bolle. Let's go. Bolle. Arzon yüzyıllarının kayıp olup yiyip yüzyıldan olaysa bolle. Skitga haqida aytib o'tdim. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysizlar. Dahshat skitga qilamiz bo'ldi. 663 395 ming so'mga kim sotadi ona zinemizni bo'ldi. Kayfolib yuzida bor shu. Xo'p. Hoz 13-chi level bo'ldi yuzi bo'ldi. Mamta bitta narsa bor shuni nima bo'lsa. Qani edi bu yala quduq. Bum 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 bum. Voy. Hozirgina ko'rdim bora men. Hozirgina ko'rdim. Mana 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 mana. Bas. 132 bu ham bitta RPG yetadi bo'ldi. Bitta level yetadi 14 bo'ladi. Okay. Oo, as. Asni titulini berdi. Okay. Asga chiqibdi, vrachga. Mana bo'lmasam RPni full qilish time boshlansin bo'ldi. Ham bitta mamga bo'lsamiz, i munonga bo'lsamiz bo'ldi. Mino narsani bosamiz bo'ladi chunki men buni olsanglar bo'ladi. Mana shu missiyalarni qilasizlar i 4100 qaytib keladi. I sizlar RPni boshidan full qilganingizda qoladi bo'ladi. Tekinga tushadi. Shundaylan bo'ladi. O'shaning uchun mana shuni olamiz. Bizaga nechta kerak? 2 3 4 tasi kerak bo'ladi menimcha. 4 tasida hisob kitob qilingan bo'ladi oldindan. 4 ta olamiz bo'ladi. Durs. 4100ga. Chunki 4900 tashab qo'yibman o'zi. Spitsialni. Yaxshi klassik kezlarni ham berdi anchagina. 2 4 6 8 ta bo'ldi. RPimiz 50 tug'ildi yu o'ldi onasini emsin. Royal puanlar, Euro Active puanlari. Okay. Bizda da bo'lmasam 4100imiz cho'ntakda bo'ldi. RPimiz full xudo xolasa 50-inchi level max deb turibdi onasini emsin. Hammasi olamiz avvalda. Bu nima bor? To'xtanglar, to'xtanglar, bizda titul ana olmadik, men buni olmadim bo'ldi. Mana bitta emotsiya olishimiz kerak bizga, bitta emotsiya tanlashimiz kerak bo'ldi. Bunda bular bor ekan. Gitara. Pepsi chotdi. Bular hammasi bor bunda. Bu bor, bu bor, bu bor. Bular bor, mashlar bor. Qaysi birini olamiz? Sizlar bo'lsangiz qaysi birini olgan bo'lardinglar bo'ladi. Mana shu chiroyli o'ynayapti lekin. Mana buni olib qo'yibdim, jinni. Hop, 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 hop. Mancha mana bu bo'ldi. Mana sizlar olinglar mashini. Mashini olib qo'ya qolaylik. Mayli.
Peki, yani ne oluşumuz mümkün? Güllerle köreli. Tamam, yeşilden kuruşumuz mümkün. Bu da samolot 150 yüzüğü. 150 yüzüğümüz yok yani var. Bunu mu? Ha, bu Royal Pass samolotta yana kasım amca. Bu alınıptı. Alınıptı. Bu Ember bilan sezon 18 nima kerak? Sezon 18 hech tushunsa bo'ladi normalni. Normalni Royal Passdi. Men bu Ember baloga kerakmi bu yerga? Emberz yaqinda bo'ldi-ku. To'g'rimi? Bo'ldi. Bu yaqinda chiqqan narsa bu. Ikki ham kerak emas, hammada bor bu menimcha. Mayli. Biz videomizni davom ettiramiz bo'ldi. Hali hamdagi airplane olmadik, podarkalarni hammasini. Airdagi oldi bo'lmasa hammasini birma-bir. Shuna olamiz. Bunu da lizem, bunu da lizem de oldu. Abizla dinle ben bunu talimim zavallı. O ona sinemsin. Yolunda kimdi birdim de buldum ben. Bu birinci level'da kim lan Winchester vallı. Bu ne başarı bu bilmiyorum ben. Havalı gaga. Havalı gaga diyen kurttoy ben tüm şuttu yani. Yes. Bu sunki yoksa dara. Smoke. Samolyotumuzu aldık vallı. Mifitski. Mifitski ben bu titulunu aldı vallı. Depemizi yam aldık. Ve ahirge 50. level Royal Pass'ımızı Mifid skimini yam aldı vallı. Ve başlıgını aldı. Başlıgı yerini aldık. Teeeek. Yaxşı vallı. Hayırlı olsun hamileye. Hamileye hayırlı olsun yenge erpilla vallı. Eğer halem erp olmayan bu sile 100 katına alışı bilmekten bu sile Kaypolu ve 100 ye müracaat kılamızı vallı. De. Tak. Tak tak tak. King kıyamızı indi bu arada doğru mu? King kıyamızı. Boş şekilde diyenliyem kıyamızı bana. Tak. Buradaki Berlin ve Fişin indi yaman turluyu. Yarvara işim karpara işim kalıyo. Turizikrime yüzsimiz var varlı. Ya hali gibi bir türetin osan mı diyemem var. Turizikrime yüzsimiz var. Ha neyse. Akamutun ilgisi olmazsa gibi konuşanca uzun alıp koyun. Uzun alıp koyun ama ona sinemsin. Söksa söksün ha. 150 yüzüğü kim bir arada vertolyot ondan zannemiz doğru mu? Let's go. Aldık. Hop. Hop boşamaz ya. Dacia durdu. Lenin ikinci level boş şey. Bu masam yanında mı kaldı bu olay? Ne kadar? Royal Pass geldi o kadar işte nasıl kalmadı mamca doğru mu? Aha. Hop da ne var? Yani oyun derslerimiz skinlerin kuruşumuz gerekemez. Böyle çünkü yapmasını, paraşüt, samolyot. Bu da ne var valla? Nusa, Musa diye diyor yani yana kay. Anca buldum ben PUBG oynamayam ben şu an için. Çok nasıl bilmiyorum valla. Battle of Generation. Generations. Yakşı Generations'la Generation Corporation'la. Bu da ne var? Popülerin Superstar. Tak, bu nima? Vallahi bo'lmasam videomuz o'z nihoyasiga yetadi. Videoni ko'rganingiz uchun hammangizga katta rahmat deyman. Telegram kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Telegram kanalimizga o'tib, prisetinsa qilib qo'yish esdan chiqarmanglar bo'ldi. Chunki har xil aksiyalar, har xil yangiliklar birinchi bo'lib Telegram kanalimizda aytiladi bo'ldi. O'shaning uchun arzon yuzda olmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimizga podpisa bo'lib qo'yinglar bo'ldi. Narxlar ham o'sha yerda ko'rishingiz mumkin. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Hammangizga katta rahmat. Paka, paka bolle. (Gülüyor)